Assalomu alaykum, to'rdagi barliq kitob anglag'uvchi do'stlar. Biz mərhum yazğıcımız Abdulhakim Baqi Iltabir akimiz tarafidan yozilgan Uyg'urlarning ma'naviy onasi bo'lgan Rabiya Qadir xonimning hayoti tasvirlangan O'limdan qaytgan mahbus degan kitobni o'qishni davomlashtiryapmiz. Oldin qismda kommuna va kooperatsiya davridagi qiyinchiliklarni, chivar chaqqan va pan-farosatlik kichik Rabiyaning kechirmishlarini o'qib o'tdik. Әмді davomini qo'yamiz. Sürgündeki balalar. Açarçılık afetlerinin ayağı üzülmey 2 yıl ötüp ketdi. 1962 yılı kelgende Altay şehirde tüzükrek magazin, aşxana qalmadı. Çünkü magazini açıdığan mal yok. Aşxana açıdığan un, gürüç, yağ yok idi. Ürümçiden korkunuşlu haberler kelişki başladı. Ürümçiden Altayga yağaç, at, qo'y, madan, Altın toşuydigan avtomobil şoförleri kelip ketip turg'ashqa, şoför yigitlar hamma yurtning xabarlarini bir-biriga yetkizib ulguradi. Hökumat bütün yigudek, ichgudek narsaning hammasini Xitoy shaharlarida qattiq ocharchilik ichida qolgan xalqlarga to'shib ketganmish. Aeroplan va yuk avtomobillarda to'shib ulgurtalmagachga, Urumchiga temir yo'l yasab, poyez bilan u yoqqa mol dunyo, bu yoqqa sargandan ko'chmanlarni yo'tkayotganmish. Ejderhadek uzun poyezda her qıtımda 3-4 ming Xitoy biraqli kelermiş. Yalğız Bay nahiyəsinin özüdüla 60-70 ming Uyg'ur dehqon, yeydigan hech nim yo'q. Sirtqi chiqishga ruxsat berilmagan holda, ochliq isklatida uruqliq uchun, urush tayyorlik uchun, ofatdan qutqizish uchun deb zapas yig'ib qo'ygan bug'doy, qo'noqlar bor turuqliq ko'chalarda so'rilib ochdan o'lganmish. Ürümchida ahillarga normalıq degan siyosat yurgizilganmish. Her kishi uchun oyda 14 jin qo'noq, purchaq, dadur qatorliq qora un, bassar may, yerim jin go'sht, yerim toqa sopun, 3 qitim oshxonaga kirish bileti, yilda 1,5 metr raq qatorliqlar uchun biletlar tarqitilganmish. Ürümchida bir oylik maoshga aron 2 kilo pechini setib olg'ili bo'larmish. Texi normalıq ta'minlash bileti bilan ochliq bileti bo'lsa, bu mishmishlarning oyog'i uzilmay turibla o'zmu Altayga yetib keldi. Kishilar nimaligini bilmaydigan bir tutam biletlarni ko'rib hayron qoldi. Shundaq og'ir ahvolda hukumat hamma shaharlardagi Uyg'ur qozoq askarlarini Xotanga to'plab, Hindistondan zimin da'vosi qilib chegarada so'qishayotganmish. Hammada vahimali xabar G'uljidan keldi. 5 ayning oxirida yo'qsizlik, ocharchilik dastidan jinidan jaq to'ygan kishilar hukumatga norozilik bildirib namoyish qilgan. Maktab bolalari maktabdan qaytib namoyishchilarga qo'shilib sapning oldida ketayotganda, hukumat harbiy rayon binolarining eshik derazasidan tuyuqsizda shiddatli yomg'irdak o'q etilib, bir muncha kishi va kichik bolalar o'lgan. Bu voqea cho'chak, bo'rtalolargacha kengaygan. Orqadanla kimlardir yerli xalqqa Hükümet yaqında hammamizni qirib tashlaydi ekan. Nurg'un Xitoy askarlar kelyotqudek. Darhol chegaradan Sovet ittifoqining Qozog'iston Respublikasi qochayli. Chegaralar echib etildi degan xabarlarni tarqatgan. Xalqlar qarsa rost degandek rus pasporti ilib qo'yganlar mengishga boshlagan. Pasporti yo'qlarmi chegaraga borsa hech kim to'smagan. Ilgari keyin bo'lib birar oy ichida chegara punktlaridagi chivimni o'tkazmaydigan askarlar naglardir yo'qab ketgan. Hökumat o'zi avtobus belgilab G'ulji xalqini Qo'rg'as chegarasiga to'shishga boshlagan. Shunda qilib ili, cho'chak, bo'rtala qatorliq joylardan Uyg'urlarni asos qilgan bir necha 100 ming yerlik xalq Sovet ittifoqiga chiqib ketgan. Hökumat bu kishilarning yurtlariga Xitoyda och qolgan harbiylarni, aholilarni hamda turmalardagi qotil jinoyatchilarni yo'tkab kelib o'rinlashtirganmish. Hökumat hujjat tushirib, bu yerga asosiy xavf Sovet ittifoqidan keladi. Chegara rayonlarda yerlik aholilar o'ltiraqlasa ishonchlik emas. Shunga ularni yo'tkash kerak deganmish. Bu xil mish-mishlarning 90% rost chiqishga boshladi. Mana endi o'chrat Altayga keldi. 1962-yil 6-oyda Altayda chegara rayon aholilarini tarqaqlashtirish, tuvanga qisqartish degan temada tashviqot yig'inlari ochilib, yuqorining yo'l yo'riqini aminlashtirish ishlari jiddiy boshlandi. Her zaman afetning beshiga, hukumatning shamiliga avval to'g'ri kelib qoladigan
Qodirjon bu shum xabarni hukumat bilan xususlar sherikchiligidagi yemak-ichmak mulozimat shirkati Kompartiya yacheykasining sekretari degan uzun mansab bilan atilib, bu shirkatda o'zicha paydo bo'lib qolgan harbiydan kasb almashtirgan Jang familiyalik Xitoy yetkizdi. Jiddiy uqtirish bo'lg'achqa uyingizga kelib keldim. Yuqorining hujjati darhol ijro qilishimiz kerak. Atadin boshlab ishga bormay tayyorlik qilib bersangiz bo'ladi. Jang sekretar Şöbə hərbi rayondakı tonuşlarının 3 çaqlıq mototsikletiga o'ltirib, yana texi 2 Xitoy askarini yeniga elib, hayvi bilan go'kirab kelib, qog'ozni beribla yana g'oqirab ketib qoldi. Motosikletning surlik ovozini anglab, bolalarning, cho'nglarning hammasi uylardan aldirab ishik oldiga chiqqan edi. Ular ishik oldida qo'lidagi bir varaq xitoycha xat yozilgan qog'ozni tutqunicha dong etib turib qolgan Qodirjonni ko'rdi. Mahalliki qulum qo'shnilarimi bir ikkilab ishik oldiga kelishga boshladi. Uqtirishda Kompartiyaning parlaq siyosati natijasida urush tayyorligining ehtiyoji bilan mavjushining ma'muriy organlar ixcham bo'lish yo'l yo'riqiga asosan Qodirjonli Kucha nahiyalik yemak-ichmak mulozimat shirkatiga taqsim qilindi. 15 kun ichida shu joyga berib o'zini ma'lum qilishi kerak. Oilasini shu taraf o'rinlashtirdi degandek so'zlar yozilgan edi. Qodirjonning haftadan beri yuragi bir falokatni tuyib turardi. Chunki Oltoydagi har bir yerlik kishi bu yerga ortiq kelib qolgandek patmay chatga qiqilib turardi. G'iding-piding qilganlar 10 yildan beri birdan, ikkidan tutilib turmlarga kirib ketdi. Oltoyning ota-onalaridan, palvonlaridan, o'qigan o'lima ziyonlaridan 400 dan ortiq kishi qo'lga ilinib, Taklimakon qumliqidagi hapsxonalarga yo'tkab ketilgan edi. Yop-yeshil tog'larda sut qimiz, ayron ichib odatlangan qozoq oqsoqollari qum bo'ron uchib turgan dashti cho'lda quruq non yeb, sovuq suv ichib bir-birlab og'rib o'lmoqda. Jasadi cho'llarda egsiz qolmoqda edi. Endi bo'lsa, qiyib qolgan ikki tok Uyg'ur bilan qozoqni surgun qilish jazosiga buyurmoqda edi. Yana kelib Taklimakon qumliqiga. Qodirjon yinda talmirib qarab turgan xotin bolalariga nima ish bo'lganligini texi aniq anqirolmagan qo'shnilarga nima deyishni bilolmay hamma qilib turardi. Uning vujudini ich-ichidan yig'i qoplab oldi. U yuragi siqilib, og'ziga kaplashib qolgandek jiddiylashdi. "Ah Xudo!" deb vaqirvatdi u bir chaqda qo'lini osmonga so'zib, ko'zlaridan taramlab yosh to'kib. "Bu dunyo ajabmi tor keldi bizga. Tug'ilib cho'ng bo'lgan yurtimizga patmadoq. Qachongacha tortimiz bu g'arib musofirchilikni? Ah Xudo, ah Xudo! Qandoqmi qilarman endi? Jinim bolalarim, sizlarni makoninglarda xotirjam boqolmadim. Xap, Kojpalakning qismati." Qodirjon qo'shlarning tasallisi bilan yig'azor qilayotgan bolalarni yetilab uyga kirdi. Endi xuddi bir musibat bo'lgandek, xotin bolalari qo'shilib, hammasi yana ho'ngrab yig'ilishib ketdi. Bir necha kun ichidala tasalli uchun, xo'shlashish uchun kirganlar orqa-orqadan shum xabarlarni ko'tarib kirishdi. Umuman, Oltoy shahrida yerlik hech kim qolmabdi. Bütün Oltoyni ozod qilishga qo'mondonlik qilgan harbiy boshliq Dangdar Boyvachcha yurtning eng cho'ng oqsoqoli Molla Islom Shangzong Tatar ayoli Farida xonimni va 6 bolasini ilib nagidur ketganmish. Nini nupuzluq Uyg'ur amaldorlar, har obro'yliq munisibet qozoqlar, boylar, chorvadorlar, kona muallim apandilar, umuman xalqning og'zida nom bor kishilarning hammasi degudek Xotanga, Qashqarga, Torimga, Charchanga degandek har yerlarga surgun qilingan edi. Hamma kishi yig'izor bilan motam tutqandek o'zaro xo'shlashmoqda, bir-biriga rozilik berishmoqda edi. Kun soati to'shqanda Qodirjonning ishki oldida usti yepilgan kozubluq yuk avtomobili to'xtadi. Uyning bisatlaridan patqanlari avtomobilga qachlandi. Tojinisaxon Robiya boshliq 4 bolasini elib avtomobilga chiqdi. Qizlarning cho'ngi Urumchida oliy maktabni tugatib, Aqsu Koni shahrida o'qituvchilikqa taqsim qilingan edi. Ikkinchisi bo'lsa Urumchida meditsina institutida o'qiyotdi. Qodirjon hukumat odamlariga
Şirketdeki hisobot ishlarimni bo'g'ib orqasidan boraman deb qo'yib, amaliyotda bo'lsa, jinim chiqsimi qarg'ayliqda o'laman. Apsharkilarim bilan birga yashayman. Tutib olib etivassimu go'zal Oltay diyorda jon beraman deb tog' orasiga kirib ketdi. Robiya onasi va och-singillar bilan birga yig'izori ichida yo'lga chiqdi. Ikkinchi bölüm ota-ona farzand söygüsü. Yangi makon. Tojinsaxonni, Robiyani va uning 3 ukasini ilib mangan yuk avtomobili Oltaydan Yig'azora bilan qo'zg'alib, egiz-past tog'larda jildaqshib yurib, tog' bag'rini bo'ylab Oltaydan Jo'ng'ar vodisiga, u yerdan Manas, ondan Urumchi kelguncha 4-5 kunni o'tkazibdi. Ondan To'qsun, Og'iy Buloq cho'ligidan o'tib, 12-kunda Aran Aqsu viloyatining Qo'ni shahar nohiyasiga yetib keldi. Tojinsaxon Qodirjon bo'lmag'achqa u taqsim qilingan Kucha nohiyasiga emas, Urumchidagi pedagogika institutini bitirib, Aqsu Qo'ni shahariga xizmatga taqsim qilingan cho'ng qizi Zuhraning qishiga keldi. Ularni Zuhra eri Qiyum bilan birga kutib oldi. Hamda o'zlari ijaraga ilib o'ltirayotgan qo'rodagi bo'sh uyga o'rinlashtirdi. Ular avtomobildan yuk taqlarini tushirib, bir tera, bir ustixon bo'lib qolgan badallarni ovlab, chala bula yuyinibla dasturxonga keldi. Qo'ro egisi ayol safar ishi suyuqosh etgan edi. Robiya qo'rinib o'ltirib, bu yerdagi har bir narsani Oltaydagi uydagi narsalarga silishtirib zanslashga boshladi. Oltaydagi tog', o'rmon, yeshil o'tloqlar bu yerda yo'q. Hamma atrof qaqshal, cho'ldarab qolgan, gul giyohlarga purkinib turgan uylarning o'rnida amdi suv olmagan, so'qma tomdan yasalgan, hamma yerdan to'pa to'zib turadigan qo'ru, taxtay ustiga silingan qip-qizil gilamlar o'rniga to'puliq kong ustida o'ngib ketgan yirtiq kigiz silingan. Dasturxon o'rniga rangi aniq emas bir parcha supra echilgan. Ularning oldiga gardonchinda emas, yo'g'on g'idir apqurlarda suyuqosh keldi. İçi qurib echiqab ketgan balalar yog'och qo'shiqlarni qo'liga ilibla aldirab tomoqqa tutish qildi. Robiya apqurning ichini qo'shiq bilan xeyli oqtiribmi, qizilcha ko'ki, chamg'ur ko'kidan boshqa jigidek bir nima topolmadi. U qachisiga 5-10 qo'shiq solganda bir qitim biror tal ximir cho'pi chiqib qolatdi. Balalarning qursiqi to'ymadi. Uy egisi buni sezdi va o'zira aytib: "Hey, taqdir qismat. Yo'l azobi, go'r azobi deb tikan bolalarim. Toza qiynalgansizlar ha, yerim och, yerim to'q. Safar degan odamni necha yillik holdan ketkizib o'tidi. Oltay degan jannatdek go'zal makon deb anglaydigan cho'nglardan. Rizqinglar ko'tarilib tikan, nisib bo'lmabdi u yerda yashash. Bu yerlarga 10 yillar avval büyük baraqsan bog', gullarga to'lgan chiroyli yurt bo'ladigan. Nadim keldi bu qarvoshlar, berkat ushqil turdi. Komuna deb uydagi hammani ilib tugatdi. Mana endi yeydiganmi yo'q, to'nglikka qarab o'tiradigan ish bo'ldi. Sizlarni kelyotidi deb anglab, qo'shnimizdan bir siqim un qarz ilib, uydagi ko'ktatlar bilan ilashtirib bu oshni tayyorladik. Balalar to'ymagan bo'lsanglar zag'riyanglar, dedi-de uyuqdagi tangnidan yo'g'on sap-seriq bir non ilib, bir necha parcha qilib ushtib, balalarning oldiga biror parchadan qo'yib qo'ydi. Robiya qattiq zag'irdan bir tishlamni nihoyat tasdi tishlab parchalab og'ziga soldi-yu, chayni olmay u yoqqa bu yoqqa o'rib, qovuzida piqirtishga boshladi. Bu uning qunoqnon bilan tunji qitim uchrashishi edi. Ularning yo'lga deb moy va sut bilan yo'g'irib yiqib olgan to'qashlari Arg'iy buloqqa kelganda tugab ketgan edi. Ertesini boshlab ochliq qahatchilik o'zini ma'lum qildi. Bu yerda qursoq g'ami eng cho'ng g'am edi. Zuhra va Qiyumning maoshi bir oyga yetmaydi. Chunki kichik bolalar uchun qorong'u bozordan un, yog' izlashga to'g'ri keladi. Maktabdan ularga bergan ochliq bileti, tomoq yeyish numeri bilan 5-6 so'm pulga oshxonadan bir kishilik tomoq setib olib, to'g'risi bir qacha purchoq qo'rimisi bilan 4 dona hornon setib olib, uni yemay uyga akilib, 9-10 kishi bo'lib yeyishga to'g'ri keladi. Shundaq yegan holatdimi bir oylik maosh 10 necha qitimdala tugaydi.
Bir necha kundan keyin mahalla komiteti deganlar Tojinsaxonning qo'lidagi tunishtirishlarni ilib ketib, ularni Taklimakkanning o'ttirsidagi bir yeziga taqsim qilganligini uqtirdi. Buni anglab, Zuhra maktab tashkiliga "Appam yolg'iz, emgak qilish kuchi yo'q, bolalar kichik, hammasini o'zim boqaman" deb yurib, nohiyada ilib qoldi. Tojinsaxon dastlab qilish kelanmay, quliqidagi bir jup palqisini chiqarib, bozorda yushurun zagarchilik qilayotgan ustamga arzon bahoda sotdi. Bu kunlarda bundaq narsani ilib sotqanlar shu hamon qo'lga ilinib turmaga tashlanadi. Yana kelib bozorda setib olgudek un, guruch, yog', hech bo'lmaganda nonmi yo'q edi. Robiya har kuni atiganda o'rnidan turib fukusini yetilab, bozor qushxonasining kalla pochoq sotadigan do'konning eshigi oldida 150-200 dak odamning orasida uchrab turadi. Do'kon ochilganda rat bilan kalla pochoq sho'rpasini setib oladi. Qushxonada har kuni so'yilgan bir necha qo'yning go'shi hukumat amaldorlariga, harbiylarga, yana kimlargadir tarqitilib beriladi. Qolgan kalla pochoq kechicha doshqozonda qaynab pishgandan keyin atiganda uchratda turgan xaridorlarga setiladi. Robiya Javurdagi 2 kishilik kalla pochoq va sho'rpasini tasda ko'tarib uyiga ilib ketadi. Hammasi atiganda kalla pochoq go'shtlarini oz-ozdan taqsimlab yeb, sho'rpasiga kashta ko'ktatlarni qo'shib, qo'noq un chilib umash etib ichadi. Bu xil tirikchilik uzun davom qildi. Qo'shnilar bultur ocharchilikda atrofdagi yurtlarda nurg'un odamning och qilib o'lganligini, hukumatning kori bo'lmaganligini aytib, shukri qilishini topildi. Tojinsaxonning halqalari, uzuklari, bilayzuklari tugidi. Zargar ustam sinoqdan o'tib ishonchlik bo'lgandan keyin u tiqib qo'ygan kepak oltinlarini azroqdan setib, puliga un, non, kalla pochoq degandek yeydigan bir nimalarni setib olib qishni aron chiqarib oldi. Robiya har kuni atdigan nashtidan keyin ukisini yetilab maktabga mang'atdi. Ukisini boshlang'ich maktabga kirgizib, o'zi o'tira maktabga boradi. U boshlang'ich maktabni 6 oyda qozoq tilida o'qigan bo'lsa, endi Oqsu Unsuda to'liqsiz o'tira maktabni Uyg'ur tilida o'qishga boshladi. Robiya 6 oydagi cheg'ida dadasiga, opasiga agishib yurib, etiz irq ishlariga xeli pishib qolgan edi. Әдияс кіріші білән о қорожай егесіден ішік алдыдaki ақ қалған bir muncha boş yerlerge köktat, gül terişqa ruxsat sordi. Hökumət bir нәрсә demisila teriversizlar qızım. Su əkirish bir az təs bulamikin, dedi mulayim ayal məsləhət berib. Rabia hər günü etigen o'rnidan turib, ishik oldidagi bo'sh joydagi axlatlarni supurib, tozalab, qo'ray yiltizlarini qumurib tashlab, yerlarni og'dirib chiqdi. Mahalla beshidan keldigan tinib ketgan eriqni ichib, suv boshlashga tayyor qilib qo'ydi. Andin bozordan pishtigan much, pomidor, tarxamak, uzun qisqa purchoq, kava urug'lari akilib teribatdi. Atrofiga cho'rdab har xil gullarni teridi. Hashq pichak urug'larini chashdi. Ko'p o'tmay eshik oldi ko'kirib, gullar echilishga, ko'ktatlar tushishga boshladi. Rabiyaning amgagining mevasini ko'rgan va hukumatning yezlardek ching tutib ketmaganligini bilgan qo'shnilarmi o'zining qo'rosi oldida quruq gap qilib o'ltirgan odatini tashlab, dastlab bir ishkidan gulzorlik oldiga kelib o'lishib olib gullarni tomosha qildigan, keyin bo'lsa ularmi gul ko'ktat teriydigan bo'ldi. Shunda qilib, shu yili bu mahalla yo'lining ikki qasnig'i darvozalarning oldi hamda qo'rolarning ichi gulzorlik aylandi. Rabia o'ltirayotgan qo'roning bulungda tahoratxona bo'lib, uning kendisini tozalash ham eg'ir ham paskin ish edi. Rabia bu ishni yerganmay o'z ustiga oldi. U saharda boshqalar o'rnidan turmasda askidasini ko'tarib chiqib, tahoratxonaning salasunidan gandini tortib chiqarib, to'piga aralashtirib, dasqa silib, eshik oldidagi ko'ktat etiziga ilib berib, har tüp ko'ktatning tuvini ko'lab, qig'ini ko'mib, o'g'itlab chiqdi. Uning terigan ko'ktatlari 1-2 oydan keyin orqa-orqadan pishishga boshladi. 2 oila kishilari osh tomoq uchun bozordan ko'ktat setib olmaydigan bo'ldi. Robiya hatto atrofdagi kambag'al qeri cho'rlarga mu ko'ktatlarni olib berdi. O'xshab ketgan pomidor, ko'k mush, tarxamaklarni ko'chadan o'tganlar talishib setib oldigan bo'ldi. Uyga ostola kirim kirishga boshladi. Opasi bu pulga yemak, sopun, kirsin degandek kundalik kerak bo'lgan narsalarni setib olib xotirjam bo'ldi. Robiya gullar orasiga bir g'ulash kelgudek yerga 6 oydan ilib kelgan o'sma urug'ini chechib qo'ygan edi. O'smalar bir g'erish egizlikda o'sib shundoq o'xshab ketdi.
U mahalldagi qizlarning hammasini chaqirib, har kuni ularga osma qo'yib qo'ydi. Bularni ko'rib, mahalldagi cho'kanlarmi osmalarni talashib ilib ketib qo'ydigan bo'lishdi. Robiya atdiganda gullik ko'ktatliqdan chiqib, qo'ro ichiga va darvozaning ikki tarafidagi yo'lga suv chechib, ondan pokiz supuratdi. Uning supurgisimi shivoq, chig' qoraylarning shoxlaridan o'zi to'qib yasolgan supurgidi. Keyin qulum qo'shnilarning qizlarimi do'rab eshik oldini suv chechib supurdigan bo'ldi. Uzun o'tmay butun mahalla gullik boqqa aylandi. Ko'chalar to'pa to'zmaydigan bo'ldi. Mahallaning chetida bir oila toz kishilar bo'lib, beshi qasmoq 3 bolaning dadisimu, opasimu toz edi. Bularning pasqinchiligidan yergangan kishilar ular bilan asosan berish kelish qilishmaydi. Hamma haq bolalarini to'sib, ularning bolalari bilan o'ynag'ili qo'ymaydi. Robiyaning bu holini ko'rib, ularga bekmu ichi og'ridi. U doim chiroyli gullarni uzib, ko'ktatlarni ilib berib, ularni yo'qlab ahvollashatdi. Robiya bu bechora kishilarning butun oilasining eng cho'ng dardi qayg'usi shu toz kesili ekanligini va davolatish uchun puli bo'lmag'achqa kasal borgan sir eg'irlab ketayotganligini bildi. Robiya bir yakshanba kuni bozordagi 4 ko'chaga o'smalarni kichik-kichik bog'lam qilib, sivatga silib tizib, sotqili ilib chiqdi. Yo'ldan o'tgan kishilar orasida har qanday ayol yoki qiz o'smani ko'rib xushalligidan vaqirab ketadi-da, darhol setib oladi. Robiya o'sma setib o'ltirib, yendiki dori-darmak setayotgan 80 xalta dorigarning bir ayolga toz bolasini davolash uchun dori yasab berayotganligini ko'rib qoldi. Robiya bovayga yolvurdi. Jinim cho'ng dada, meningmi ufqlarim toz bo'lib qolgan edi. Menga dori yasab bergan bo'lsangiz, qancha pul ketsa, o'sma ko'ktat setib topqinimni beraman. Mana bu bugungi pulim. Bo'ladi qizim, men yasab beray, ammo ikki talabim bor. Biri mening dora yasab berganligimni hukumat odamlari yoki atrofdagi aktivlar ko'rib qolmasin. Buning dardini oz tortmadim. Ikkinchisi, dorilarni yasash uchun pul o'ksib qolsa meningmi amalim yo'q. Dedi buvay atrofiga bir qur qarab etib. Shunda qilib Robiya har yakshanba kuni bozorga osma, ko'ktat va yo'g'on kavolarni ko'tarib kirib sotadigan. Pulini bo'lsa dorigar buvayga berib, qo'shmushda qappaqqa qashlangan seriqlaydi qonsi ham achchiq puraydigan dorini ilib ketadigan bo'ldi. U bozordan qaytib udul hiliqi toz bolalarning uyiga boradi. Bolalarning tomoqlarini ilib etib, dorigar buvayning degini bo'yicha bolalarning beshini pokiz yuvib va quritib, sarmayda quyuq dorini ularning beshiga chepib chiqatdi. Ularga yana kelar yakshanba kungacha har kuni beshini 2 qitim yuvishni, orqadan dorini surkashni tapilaydi. 2-3 qitimdan keyinla farqli o'zgarish bo'layotganligini bayqagan ota-onasimi darhol tutish qilib bolalari bilan tang davolanishga boshladi. Aradan 3-4 oy o'tib, bolalarning beshidagi jarohatlar tal-to'kis saqayib, o'rniga qop-qora yumron chosh unib chiqdi. Ota-onasining beshimi salamaza saqayib ketdi. Robiyaning kuyimchanligidan ta'sirlangan bu oila kishilari ko'zlariga issiq yosh ilib har kuni uningga to'xtamay rahmat aytdi. Mahaldagi o'zgarishlar, tozlar oilasining beshining saqayishi butun mahaldagilarni xursand qildi. Masjid oldida namoz vaqtini kutib o'tirgan mo'ysibit buvaylar uchisiga attas ko'nglak, beshiga kamchat tomog'ini kiyib, teqimiga tushib turgan 9 tal o'rilgan sumbul chechini o'ynatib, maktabdan qaytgan Robiya oldiga kelib, qo'llarini ko'ksiga qo'yib, "Assalom cho'ng dadalar, tinch turdinglarmi?" deb salom berib, yer tuviniga qarab o'tganida, "Balli, bu go'zal qizimizda bir xosiyat borjimi? Uning oyog'i tekkan yerdan gul unudu, pul unudu. Uning qo'li tekkan ishdan barakat yog'udu. Haqiqatan Alloh bergan quli gul qiz bu" deb maqtashib ketdi. Elchi keldi. Hash-bash tugicha 3 yil o'tib ketdi. Robiya to'liqsiz o'ttira maktabni bitirgan yili 15 yoshga kirgan edi. Oltayning salqin tog' havosida to'sin otdek erkin o'ynab, kulib o'sgan Robiya. Bolalikdan tortib yaxshi oziqlanib beqilgan bo'lg'ashqa, hamda o'zimi to'xtamay ishlab, harakat qilib turg'ashqa, ota-onasi o'xshash zilva bo'y tortgan edi. Uni har doim kulimsirab turgan qapqara yumaloq qo'y ko'zi, ilibdek tuz kelishgan burni, hech bir grimsizla qip-qizil loldek julolanib turgan mangzi va lavlari uni to'liq chiroyli qilib ko'rsatdi. Tinim topmaydigan sho'x harakatlari, qapqara uzun 9 tal o'rilgan sumbuldek chochlari mahalla yigitlarini o'ziga maftun qiladi.
Әмма uning o'zi bo'lsa, bo'yiga yetayotganligini faqatla sezmagandek bolalarcha o'moq sakrab o'ynab yuradi. Rabiyaning ojisi Zöhra ayol ikkisi ishlab turibmi, bolalarini boqolmay ko'p qiynalib ketdi. Ba'zida Qiyum bilan ikkisi "Onangni, ukalaringni boqding" degandek bahonlar bilan jidallashib qoladi. Zöhra onasi va ukalarining oldida doim jidal majra qilaverishdan nomus qiladimi yoki erining bismiga uchradimi va yoki bir oz tirikchilik qilg'ili bo'ladigan uy ijorasi to'lamaydigan bir yerga berishni o'yladimi, ish qilib tashkilning taqsimoti degandek bahona bilan yiroq yerdagi yeza maktabiga yo'tkilib ketdi. Qoroda Tajinsaxon 4 bolasi bilan qoldi. Zöhra har holda davomli kelib, onasi ukallarini pul va yemekliklar bilan yo'qlab turdi. Shu kunlarda Qoro egisi Fatmaxon Ochining Aqsu shaharlik bankida bo'lim boshlig'i bo'lib ishlaydigan Abdurahim ismli cho'ng o'g'li Tajinsaxonga Robiyani so'rab elchi kirgizdi. Abdurahim har oyda 2-3 qitim bu Qoroga opasini yo'qlab kelib turadi. Shu jarayonda uning Robiyaga ko'zi tushgan edi. Yani kelib, shaharda amaldor bo'lib ishlayotgan yigitga har kim xushallik bilan qizni berishga rozi bo'ladi. Abdurahimmo shundoq tamanno bilan cho'qim Robiyaga o'ylanish qaroriga kelgan edi. Boshlariga baxt qushi qo'ndi qo'shnam. Yigit yaltiyib qolmasda tezroq ma'qul deb to'yni boshlab o'tayli, dedi Tajinsaxonning uyiga elchi bo'lib kelganlarning birsi. Tajinsaxon elchilarning talabini sipoyilik bilan rad qildi. Her qaysilariga rahmat. Balamning dadisi 6 oydan texi kelmedi. Dadisidan besora qiz chiqarolmayman. Uning ustiga bilishila. Cho'ng qizim Zöhra Urumchida oliy maktab o'qigan. Ikkinchisi Hajarmu tibbiy institutni bitirib doktor bo'ldi. Endi qizim Robiya Gulningmi oliy maktabni o'qib tugatmaguncha yotliq qila olmaymiz. Kechirusizlar. Uyoq buyoqdan kelayotgan elchilarning, ting-tinglab boqadiganlarning ko'payishi Tajinsaxonni ansirtib qo'ydi. Uni ozdab bu yil jutchilik eg'ir bo'ldi. Bir muncha joyda kelkun kelib ziroatlarni eqitib ketdi. Tajinsaxondek bozor ichida o'ltirdigan, yo terilg'u yeri yo'q, yo ish o'qit yo'q kishilarga jon boqmoq bekla tezki to'xtaydigan bo'lib qolgan edi. Tirikchilik qildigan hech bir amal qolmadi. Tajinsaxon oxiri bolalarini yig'ib, xiyolga kelgan o'yini maslahatga soldi. Bolalarim, bu yerda necha yil tishimizni tishlab yashab boqdik. Onanglarning tiqib qo'ygan bisotlarimi tugdi. Endi chidg'uchiligim qolmadi. Nima ko'rsak mayli, dadanglarning qishig'a 6 oyga ketayli, deb o'ylayapman. Bu gapni anglab bolalar cho'qirishib ketdi. Robiya dadasining ismi chiqishi bilan o'zini tutolmay yig'lab etdi. 6 oydagi bayoshat turmush, kang tasha o'tloq, ozoda uylar, emgakjon, tadbirlik dadasi esi kelib, hammasi ko'z yish qilishdi. Әдісі Tajinsaxon bilan Robiya uy bisotlarining qattiq quruqlarini setib yo'l rasxoti rasıldı. Robiya ochisi Zöhrani chaqirtib xo'shlashib safarga chiqish uchun Unsudan Aqsu shahriga kelib bir dangi tushdi. Qirishqandek bir necha oydan beri quvvati bor tuzuk tomoq yemagan Tajinsaxon yo'l tayyorligi bilan aldirash osh to'q qilib o'zini oldirib qo'ygan edi. Yo'l ustida to'yiqsiz qursiq og'rib zodila qo'yatmadi. Aqsu shahar ichiga kelib dangi tushganda bo'lsa, mijazi buzilib yerimjon bo'lib yetib qoldi. Әдіс әтігенде Рабия ешек harvisini chaqirib kelib, onasini doktorga ko'rsatgili ilib bordi. Onasi jiddiy qutqizish bo'limida yetib qolgandan keyin Robiya bir tarafdan danga yugurib ukalarga qarsa, yana bir tarafdan doktorxonaga qatirib onasining holidan xabar oladi. Shunday qilib 10 necha kun ichida doktorlar Tajinsaxonning hayotini xavfdan saqlab qoldi. Ammo 6 oyga borgacha yetgudak yo'l kirasi uchun tayyorlangan pulning hammasini pak-pak supurib oldi. Robiya holsizlangan onasi doktorxonadan saqib chiqqandan keyin Zöhra ochisini chaqirtib keldi. Zöhra kelib onasini yo'qlab 30 so'm pul berib, bir necha kun turgandan keyin xizmati va bolalarining g'imi bilan yana kayniga yandi. Mana endi ular 6 oyga berish tugul, Unsuga qaytib ketish uchunmi bir tiyin yo'q, dangchiga qarzdor bo'lishga boshladi. Күнілік құрсақның дәрдімі çoğ мәсіле болып қалды. Şu күнлерде Рабия өзіні çoğ kişilerdek his qilishga başladı. Qandaq bolmuşsun amal tepip anamni, ufkilerimni baqıman, dedi u qat'iy niyat kelib öz-özüge. Elçileri qaytırılgan Abdurahim bir günü işxanasida birsining
Bah, ko'rdinglarmi? Husni Parizoddak bir qiz paydo bo'lib qopti shahrimizga. Bu iqlimdan bunda qiz chiqmaydi. Amatcho'ning dingida yetib, doktorxonadagi onasini beqiyotganmish degan so'zni anglab yuragi jig' qilib ko'ngli bir narsani to'ygandek o'ltirolmay qoldi. U bu tavada Robiyadan boshqa bir go'zalning paydo bo'lib qilishiga ishonmaydi. Shunda qilib Abdurahim doktorxonaga kelib Robiyaning onasini yo'qladi. Dangimi yemak ichmak qatorliq narsalarni akilib yordam ko'rsatib turdi. Tojinsaxon yo'qsizchilik va tanqischilik ichida nima qilarini bilolmay turgan kunlarda Abdurahim yana elchi kirgizdi. Elchilar Unsudagidek mahalla jamoatidan emas, hukumat kadrlaridan tarkib topgan edi. Bankada cho'ng amaldor hisoblangan 50 yoshlardagi yo'g'on qursoq odam oldirmay tushundirib so'zlashga boshladi. Tojinsaxon, o'zlarimi og'rib saqayiblar. 4 bola bilan kun o'tkazmak o'ng'ay emas. O'g'limiz Abdurahimjon Robiya Gulni amriga ilib, hammalarni boqaman deb niyat qilyotdi. Boshqa kun tushganda asqatadigan kuy o'g'ilni rad qilmaslar. Orqadilla yana bir kishi madahladek so'zlashga boshladi. Aja, Abdurahimjonga Aqsu tavasida qiz kam emas. Mana men degan qizlarmi oldida xo'sh deb turdi. Rostini aytsam, og'inimiz bulturdan beri Robiya Gulga oshiq. Boshqa hech kimga qarar ko'zi yo'q. Bechorani majnun qilib qo'ymayli. Ah xudo, bizga rahim qilg'in. Tojinsaxon elchilarga nima deyishni bilolmay o'ksib, yig'lab nido qilishga boshladi. Bu dunyoga azob oqibat tortqilili to'raldikmi? Shu norasida qizimning peshonasiga nimalar putilgandi? Nega ketdi orzu istaklarimiz? Shumpalak qismatimizni ajabmi ta'tir cho'rgilatdi. Sabr qilsizlar Tojinsaxon. Hey bo'ldi qilsizlar, elchilar oldi sat turdi. Tojinsaxon tasalli so'zlarini anglab texmu esa deb ovozini qo'yitib ho'ngrab yig'lashga boshladi. Jinim opa! Robiya sirtda turib elchilarning so'zlarining hammasini anglab turg'aydi. U o'qdak etilib kirib onasining quchog'iga o'zini otdi. Umi onasi bilan tang yig'lab turib, "Ana, elchilarga ma'qul degan. Men nim bo'lsam mayli. Seni ufqlarimni biqishga rozi bo'lsalar, men o'zimni pido qila olayman," dedi. "Yo'q qizim, yo'q. Sen bilmasdan ma'qul dema. Sen texi kichik. Men seni o'qitaman qizim. Men seni Urumchidagi oliy maktabni tugatguncha o'qitaman qizim. Bir amal qilib dadangning yeniga berib olayli. Ah xudoyim, bizga iching og'irsin." Tojinsaxon qizini bag'riga bosib yig'lab to'kilib ketdi. Robiya onasiga tasalli berib, "Ana, qayg'urma. Bizni issiq uylarimizdan ayirgan, go'zal makonimizdan ayirgan, oilamizni vayron qilgan hukumat. Xudoyim shularning jazosini bersin. Sizlarni beqish uchun jinim pido ana. Meni oldig'anlar chiqsa, sotqin ana. O'ylanaman desa bergin ana. Faqat sen uchun hammani qilishga tayyorman ana," dedi onasiga eslib yig'lab turib. Әмді әлчілерге артық сөз қалмады. Әтісі Абдурахимның urug' tuqqanlari dangi kelib, hol ahvol so'rashdi. Non, qand kesaklarni akilib berdi. Shundaqdimi Robiyani yenib olmasin deb ansirab, shu kunila qizil xat ilishqa, әтісі nikoh qilishqa majbur edi. Xuddi qarag'uni qorong'uda qistigandek oy-oylab davomlashadigan cho'ng kichik choylar, maslahatlar, to'y tayyorliqlari deganlar bir chetda qoldi. To'yluq deganlardimi hech kim eg'iz ochmadi. Robiya ular nima desa ma'qul deyaverdi. Tojinsaxon bo'lsa hozirlardek yig'idan beshini ko'tarolmay g'angirabla qoldi. Abdurahimjonning tuqqanlari Tojinsaxon bilan bolalarini uylariga ilib ketdi. Abdurahim Robiyani velosipedning keyniga o'tirg'izib hukumatning to'y xati beradigan ishxonasiga ilib bordi. Qizil xat kesadigan kadr "O 7 yoshga kirdingmi?" deb so'rab qo'ygandan boshqa gapmi qilmadi. U Abdurahim bilan avval putishib qo'ygandek rasmiyatdan puturib qizil qog'ozni ularga tangladi. Adisi Abdurahim Robiyani kichik bolani yetilgandek yetilab yurib nikoh qildirdi. Andin idorasiga 2 kilo kampit ilib berib, hammasiga muborak bo'lsin degizib to'y qilib oldi. Robiyaning to'yiga onasi, ojisi, ufqlari qatnashmadi. Shunda qilib, texi tunugun arg'amchi taqlab o'ynab yurgan Robiya 15 yoshida oila hayotini boshladi. Bu chog'
1964-yili edi. Shundaq qilib, bu qitimliq o'qishimiz mush yergacha bo'ldi. Davomini kelar qitim o'qiymiz. Xayr xo'sh, Allohga omonat.